Ura! Bugun maktabga kiyim olamiz. O'chir! Molga o'xshab bo'shalib ketmasin, hammang qisib yurlaring. O'zim bilib-bilib narsang olaman. Eshitdingmi? Qani yur, oldimga tush. Voy, zo'r ekan a. E, pichan sochingga o't tushsin. Ikkalangga bitta sumka yetadi. Sen ertalab borsan, sen обед dan keyin borasan. Sen maktabdan kelib bunga sumkangni bersan, bu maktabga ketadi обед dan keyin. Eshitdingmi? A, uka? Mana tuflingiz nechi pul ekan? 280 ming, opa. Shu-ya. 30 ming beraman, berasizmi? Voy, singlim, mana shu oq ko'ylaklaringizni qora yoqaliklardan yo'qmi? Nega edi, singlim? Ha, mana uchalasi pastda ham oppoq yoqani yag'ir qilib keladi, o'shanga qora yoqani qidirayotgandim. Ha, bulardanmi? Ertalab tugagandida. Ha, bo'lar ekan. Ye, oyi, sharmanda qilma. Tavba, mana uningiz nechi pul? Oyi, menga nimadir olib bering. Voy bolam, sen birinchi sinfsan-ku, senga o'zlari hamma narsani beradi maktabdan, bola. Oyi, qornimiz och qolib ketdi. Biluvdim shunaqa deyishlaring. Qani uchalangan bu yoqqa kelaring. Kelinglar, kelinglar. Qani, qani. Och. Shunaqa deyishlaringni bilib uydan non bilan choy olgandim. Tez-tez yeb ollaring, bo'la qollaring. Aka, ayam qachon chiqadi? Bilmadim, o'zlariga kiyim qarab yuribdilar. 3 soatdan beri kutib o'tiribmiz. Tez-tez yurlaring, ammam buzog'iga o'xshamasdan. Shu narsa olib bermadingiz. Nima? Olib bermadingiz shu O'chir, narsa. kul, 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 kul. Hamma qarab turibdi, tishingni oqini ko'rsatib kul. Domingni chiqarma. Yoshligim, yoshligim mening yoshligim. Oyi, og'ir ekan. Ha, palakat kap-katta ho'kizday bola bo'lib, bitta ish eplolmaysan, tur o'rningdan olib borib qo'ychi, ketaverana. Kecha Toshkentga borgandim, mana shuni oldim mana. Oyi, nima haqida gaplashyapsizlar? Hey, mushta keladigan yosh bola kattalarning gapiga aralashmaydi. Gap poylama. Men katta bo'lamanmi, yosh bo'lamanmi? Oyi, qalay yarashibdimi? Voy, shunaqa ham chiroyli siqsirday bola tug'amanman. Voy, juda yarashib ketdi-ya. Tup-tup ko'z tegmasin. Oyi, daraxtdan yiqilib tushdim. Voy, o'lmasam. Nima yurish bu? Voy, shunaqa ham beo'xshov xunuk bola tug'amanmi? Ha, jasadingga qarab turishingga qarasan. Ha, parazit, parazit. Chiroyli bo'lamanmi, xunuk bo'lamanmi? Oyi, bo'ldi, mollarni tagini tozalab qo'ydim. Ha, yasha, o'zing tuppa-tuzuk gap tushunadigan aqlligina bolasan-ku. Qani endiki, birga ovqatlanamiz, bolam. Qara bolam, guruch, kartoshka, sabzi olib kelasan-da, 1 kilo makaron ham qo'shib olgin, xo'pmi? Ha, xo'p, xo'p. Oyi, karam, baqlajon, gugurt dedingizmi? E sen qanaqa gap tushunmaydigan tupoy esar dovdir tovuq miya bolasan, ha? Ha, turishing qursin sani. Yo'qala. Duguduq, duguduq, duguduq. Voy, ey. Shunaqa ham shumtaka qitmir bola bo'ladi. Man nima yurish bu, ha? E, o'tma niyatga. E, ketingda qurting bormi? Qisib yursang bo'lmaydimi? Voy, shunaqa ham latta-lapashang o'sar bola bo'ladimi? O'zingdan kichkina boladan yig'lab kaltak yeb yuribsanmi? E, o'g'il bola degan tovonidan o't chaqnab sho'x bo'lib yurish kerak. Voy, qarashandagi sho'xlik, ha? Urib o'ldiraymisan bolani, ya? E, qanaqa bola bo'ling o'zi? Yoshligim, yoshligim mening yoshligim.